Shu. Elyor mana shu qayrimani polvoni. Ikkalasiga serka bormi? Bir tilla uzuk. Usti 100 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. 100 somon. Jumanazar rais ukamiz doimo kurashni qizitadi. Jumanazar rais Abdalim akamizning o'g'li Shodmonovlar, mashhur Shodmonovlar sulolasi. Ha, bir o'zingizni ko'rsating Jumanazar. Endi biz oldimizga bir kengda endi. Ya, doimo kurashda tilla olib kelasiz, pul olib kelasiz. O'zingizni ham xalq ko'rsin, bir duo qilaylik. Mana shu Abdal akamizning o'g'illari, Toshpo'lat akamning o'rtoqlari, rahmatli Abdal akamiz. Ajoyib yig'indi, bir guli yaxshi inson edi, otasi ham kurasha olar edi. O'zimizni G'aniyevlarda endi, Shodmon G'aniyevlarning nevarasi. Doim katta pul olib kelib qo'shildi, bir 200 ming berildi, hozir yana 100 ming. Shu mana shu polvonlarning ustiga deyapti mana ular. Va yelarlar 500 biri amakilarning ustiga. Ha! Shukrullo. Jumanazar Parvardigora ellar ustiga berding mana shu 100 mingni. Xudo Xudovonda ishingga rivoj bersin. Rahbar bo'lib ishlaysan, omadingni bersin, tanjoring sog' bo'lsin. Katta bundan ham katta kurashlarga sponsorlik qilishingga nasib qilsin. Allohu akbar. Salomat bo'l. Berganga Xudo joyin bersin. Olam geliyor. Olarmı ki? Ay, go'rvoy, Bitta kurash e'lon qilaman azizlar. Shu mana bu yog'i bir-birini poylab turish bo'lmadi. Zaynobiddin Farg'onalik polvon. Shu bilan Chorvoqlik Shukrullo polvonning nevarasi, haliga keyingi nevarasi bor-ku. Doston Firdavs nomi esdan chiqqan. Firdavs polvon o'rtasiga bir katta solib qo'yaman, ikkalasini olib keling men oldimga. Shukrullo polvonni Firdavs nevarasini olib keling. Ah. Yana kim bor Bobur? Do'st. Qani Absalomni olib kelinglar, Bobur chiqib kelgan talabgor bo'lib. Absalomni qanday bo'ldi? Olib keling polvonni. Abdulla polvonni yaqinlab kelgan oldimizga. Marhamat. Pastga tushib ket, pastga. Bering solimni. Pastga tushib ket. Yosh yigitlar, chempion bolalar. Marhamat. Halol olib beradi, halol. Rahmat, barakalloh o'g'lim. Tamom. Ha! Ha, berdi. Ya chempionni chempion ekan. Qo'lda bir yechildimi, bir narsa bo'ldi. Bir narsa bo'ldi, bir-biringga hurmat qil. Hali kurash oldinda, ko'p kurashasizlar. Aha. Aha, Elyor. Elyor bütün qayirma qarab turibdi senga. Elyor, shalg'amlarni ko'tar, Elyor, sevmaylarni qarab turibdi, Elyor. Hurmat qilib o'tiribsiz. Bitta. Ya. Ertangi kurashga deyapti. Qirg'izistondan, Novqatdan 20 ta chempionlar kelyapti deyapti O'roqlining kurashiga. Ovoz beringni mahkam bog'laydir. Shu bugun kechasi yetib keladi Qirg'izistondan 20 ta chempionlar. Ertaga kurashda ajoyib kurashda guvohi bo'lasiz. Ajakbar! Ana kurash, ana halol. Ana halol kurash. Qandingga bor ekan ekan. Ana kurash. To'g'ri bo'ladi. Ana polvon. Davra tugab qoldi. Ana Husniddin bilan boyagi kurash nima bo'ldi Husniddin bilan? Bu yigit Zafaroboddan boya ajoyib kurash ko'rsatdi. Ismi nima? Qurbonali, ha? Qurbonali. Ikkalasiga bir televizor, 100 ming so'm pul. Obi. Allohu akbar. Kim maydonda chiroyli ko'rsatsa maydon shuniki. Albatta. Barakalla. Bo'riga olib keldingmi? Kim? Tolib polvon. Paroda bo'raganga o'xshab turibdi. Men o'zim devaram ekan, Shodmonning o'g'limi? Ha, bir palasi 100 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Yo'q, Boburga Absalom orqasidan chiqib keldi Boburda. Absalomga kurashni tartib olib, Absalomni qanot tortchiq, qani? Ha, chaqir, Absalom ketib qoladigan polvon emas u. Absalom ketadigan polvon emas. Absalom. Ana kurash. Ana kurash suratga oldingmi? Ana kurash. Ana Farg'ona bo'ri. Farg'ona, uzotinglar qo'yil bo'lganing. Ber bunga bir narsamni. Ber. Ana kurash. Ana kurash. Ana uni qaytarma dedilar. Bor, bu aka. Bor, o'limlardan. Qanday yurib bola. Ana kurash. Barakalla. Barakalla. Ana kurash. Yashin tezligidagi kurash deydi buni. Yashin tezligidagi. Barakalla bola. Barakalla. Ber. Davlatning o'ng qo'lidagi Diyorbek Shoyibov Yusuf Hoji qara o'zi ko'rinmaydi. Yusuf Hojidan 50 so'm keldi. Rahmat Yusuf Hoji ukam. Umringiz uzoq bo'lsin. Qandaydir mana kurash. Fazil aka. Fazil aka, rosa kurash tushunib turibsiz hammasini. Yashang, yashang. Zafarobod Abdulloh Zafarobodlik bolani ismi nima edi? Qurbonali. Boya ham kurashini ko'rdik, to'g'ri bolalar. Bir gilam. Usti 200 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Joyga ta'liq qo'yib qo'ying. Qolganini beraveramiz, qoladi. Mirsaid polvon Chashmazor o'zimizdan pashshi. Kim edi bu? Kim edi bu Sardor bu? Riyoz. Ya esimdan eshitdim, o'ysapman-da. Ha, jiyam bo'lsa durustroq qo'yasan-da. Yo charchamasa yiqitmaydi bir-birini. Ikkalasi ham master sport. Master sportlar solinglar axir. Qarang o'rtadagi sudyalar charchab qoldilaringmi? Abdubitar sudyalarni bir zapravka qilib charchabdi. Ha, ber. Qanday yo'ri, qo'lingni qo'yaverma. Xarpanja qilaman deding-a, anavi Mirsaid. Xarpanja qilaman deding-a. Bekor kurash. Mana shu Ismat akani shu o'g'li, ismi nima edi? Baxtiyorjon, kecha ham eshitgan edim. Xudodan bir o'g'il so'rayapti, bir katta kurash qilib beray deyapti. Qo'lni ochib bitta duo qilaylik, shu niyatiga yetsin. Ilohi amin. Parvardigori Alloh, o'zing ko'rib turibsan, shu ukamizga Alloh bir yaxshi qo'shqanday o'g'il berib, shunday yig'in qilib bersin. Amin. Allohu akbar. Rahmat, salomat bo'l. Nimaga? Said Mirzo, boyagi janjalni oxirigacha hal qil, men seni bekorchi davraga tushirganim yo'q. Tinch tarafimdan hal qil, menga janjalni keragi yo'q. Ha, biri yotyapti, men Farg'onalik yiqitdim desam, yo'q, men yiqitdim deb turibdi unisi. Yo'q, bo'lmaydi unaqa ish. Nomni chiroyli qilib ayting. Muzaffar Mirzo qadimgi Movarounnahr shahzodalaridan bittasini nomi. Muzaffar Mirzo bilan Pashilik, G'iyos, Qayirmalik ikkalasining o'rtasiga bir gilam, bir mana bu haqiqiy kurash ko'rsatdi. Bir mana to'pli adyal, usti 100 ming so'm pul. Amin. Allohu akbar. Ularni oldiga borma, o'zi kelishib oladi. Uyat bo'ladi ular uchun unaqa qilish. Qarag'angi avlod odamlar ular. Ha? Absalom, kun kech bo'lyapti, ertaga ham kurash bor bolam. Butun Tojikiston senga ishonib turibdi. 40 ta Qirg'izistondan polvon kelyapti. Absalom, bugun Bobur mana yerda o'tiribdi. Bobur polvon uzoqdan kelgan umid bilan. Boburjon polvon, haqiqiy olol bola shu. O'tiribdi. Qani Absalom chiq, bo'lmasa Boburga solimini beraman. Aytib qo'yay. Kurashda orqasidan chiqish bizda azaliy yudumimiz. Ha? Boshqa qog'oz kerak. Ha. Ah. Barakalla, barakalla. Ey. Said Mirzo barakalla qilgan ishiga. Bo'ri aytibdi, men yiqildim, bor solimni ber debdi. Beringlar solimni shu. Bo'riga ber solimni. Sol mana shunga. Kimni solsang sol. Ha, polvonlar. Umid yechinganmi? Umid polvon. Toshmurodovlar sulolasining polvoni Chorvoq Umidjon polvon. To'pli adyol usti 100 ming. Amin. Allohu akbar. Menga qarab, Absalomni olib kelganda, qara Absalom. Absalom ketadigan polvon emas. U Tojikistonda ishlangan polvon u. Ya. Haqiqatan ham qoshi sal tirnalgan edi. Meniklar ko'rib qo'ygan bo'lsa kerak. Ha, beramiz solimni. Bo'lmasa Boburni solimini beramiz. Boburga solamiz boshqani keyin. Ha! Mehnat qildik. Barakalloh. Barakalloh. Mo'qirdan yana menga eslatyapti, Mo'qirdan haligi Nazar oqsoqolimiz qani kelmadi-ku. Mana yerda Turkdan bir polvon talab qilib o'tiribdi, menga chaqiring bitta kurash olay deb. Aha. Aha. Tak. Erkin qayerga ketib qolding? Erkin. O'rta so'yib qo'yapti. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, Shukrullo polvon halol. Ha. Ya, Ali Qassob hoji, Shampiska hoji Ali Qassob rahmatlik. Shuni bolalari nomidan 100 ming kelib tushdi, rahmat. Rahmat o'g'illariga. Rahmat Shukrullo polvon, umringiz uzoq bo'lsin. Sog'lig'ini bering. Kimdi? Yo, Boburni bu yoqqa olib kelinglar, solimini beraylik bo'lmasa. Ya, Bobur kim? Polvon bu yoqqa keling, men oldimga. Bu yoqqa keling, hurmatingiz bor, bu yoqqa keling. Rost chiqmaydimi, solimingizni beramiz, keling. Keling, Boburjon polvon. Ya, kurashni tartibi bunday bo'lmaydi. Bu yoqqa solimini beringlar. Nima qo'yilgan edi? Qo'yilgan yo'qmi? Ha. Bir gilam bering, bir to'pli adyal bering, 100 ming bering Bobur polvonga. Uzoq yo'ldan kelgan. Ha, to'pli adyaldan bering, 100 ming bering. Beraylik Boburjon. Yo, bizga bu kerak, bu polvon axir. Butun O'rta Osiyoga kerak bu yigit. Olib bering solimini. Boburjon, tayyor bo'lib turing, hozir kurash olasiz kimga bo'lsa. Tayyor bo'lib turing, siz kurash olasiz. Mirkomil O'zbekiston, Dilovar Tojikiston. Bir mana to'pli adyal 50 ming so'm oldim. Yo, o'zingiz oling. Yo, siz uzoqdan kelgansiz. Ming marta rahmat. Himmatingizga balli polvon. Siz bering o'ziga. Barakalla. Shukrullo Farg'ona. Qahramon bo'ragan o'zimizni polvon. Bo'ri polvonlar bular. Ikkalasiga bir serka, o katta qo'yni sudrab ketadigan serka. Usti 200 ming so'm pul. Oling. Allohu akbar. Farg'onani peshkam polvonlariga ham orov qo'yibdi. Gazel mashina tayyor olib ketadi hammasi. Olib ketadi. Ber solimini Abdulla. Ve Shukrullohni nevarasi Firdavs kelganmi? Firdavs. Ve ko'ryapman, shu Firdavsga o'xshaydi. Qo'lingni